Я буду жить воровской. It's alright. Aka, yolg'iz tarakansizmi? Yordamingiz kerak. O't qopim ishlamayapti, keyin kelasan. Aka, aytgan pulingizni beraman. Ketdik. Ambulatoriyaga admin qilgani ketdik. Картон 60. Rahmat singlim. Hormanglar, qang'illatgan keldik. Sallami bratishgan telefonni olib qo'ygan. Tushunmadim. Tushuntiraymi? Beshik tebratar uslubi. Chuq. Aka! Ko'zim, ko'zim. Ay, ay, aka bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Telefonni chiqar, Po'pinjon. Mana, mana, mana aka. Aka uzr. Bizani ham ish hal qilaylik. Ishlaringni hal qilib beraman. Idish tovoqni yuvib olay. Постой, паровоз, не стучите колеса. Nima qilyapsiz? Ha, oyoq sinuvdi, suvayni bir-biriga mahkamlayapman. Kel, jiyan, yaxshimisan? Opam yaxshimi? O'tir. Tog'a, nima qilyapsiz? Ilonga nos chektiryapman. O'zi nimaga keluvding? Bitta muammo bor. Как раз qo'rqitib turadi, ishkalmi? Ya, ishkalmas, qo'shni mahalladagi qizni yaxshi ko'raman, otasi senga bermayman deyapti. O'zim hal qilib beraman. Ambulatoriyaga admin qilib yuboraman. Морозильникdan ko'ylagimni olib chiq. Hozir. Добро пожаловать к нам клуб. Tinchlikmi? Ha, siz ham o'zimizga o'xshagan qabristonskiylardan ekansiz. Men yolg'iz tarakanman, siz kimsiz? Man Jalji Jo'jaman. Dalli. Ha, o'zimizdan ekansiz-ku. Bu ham o'zimizga o'xshagan o'rzako'ziylardan. Bersangiz beribsiz-da qizingizni. Bu bolasini o'ndan o'ta olaydimi? Ha, bo'ldi, shartlaringiz bo'lsa ayting, bajarib qizingizni affermi qilib ketaylik. Bo'pti. Faqat mashinani salqinga olib qo'yaylik. Salqin joyi olganda o'shanga teskari qo'yib qo'ydik. Ha, salon qizib ketmasin demoqsiz-da. Ha. E, ota, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Akkumulyator o'tirib qoldimi deyman-de. Akkumulatoringiz ambulatoriyaga admin bo'pti. Simingiz bormi? Yo'q-da. Zavod qiling. Bo'ldi. E baraka top, otangga rahmat. Isming nima? Yolg'iz tarakan. Kunamiz ketyapti. Odamni tellab ham ketyapti. Nima bu tog'a niyaga sharasharasi? Ko'rmaysanmi, jiyan bu issiqni любой odamni terlatib yuboryapti-yu. Siz bunday qiling tog'a, mana bu Ecodraydi spreylardan foydalaning. Hidi yo'q, rangi yo'q. Bitta sepsangiz 7 kunga yetadi. 7 kun terlatmaydi. Buni faqat aptekadan topishingiz mumkin. Eng zo'r mahsulot. Yuravermang bunaqa qilib. Bu oyoqqa ham seping iloji bo'lsa-chi, mana odamlar o'lib qolishmasin oyoq kiyimni yechgandan keyin. Tezroq foydalaning. Ana Niagara sharsharasini suvidan aseton deydi kelyapti-da tog'a. Jiyanlarim qayerda? Ha, ichkarida sinfdoshlari bilan kino ko'rib o'tiribdi. Zo'r kino. Qanday kino? Emanuel. Nima qilyapsanlar? Mo disklardan bittasini olsam bo'ladimi? Cho'tamonosi issiq, hozir ko'rilgan shekilli. Mashinasini olaman. Ya tog'a, iltimos, iltimos tegma, bu diskka tegma tog'a, iltimos. Rasvo, qanaqa kino ko'rganingni bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Bo'l tog'a, urmay, boshqa unaqa kino ko'rmaymiz. Ha, qo'yag'lar kino ko'ribsanlar. Ha, ukam bilan ko'rishga balo bormidi?